Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga san'atni tark etgan mashhurlar haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Demak, Farrux Soipov. Farrux Soipov 1984-yil 25-sentyabrda tavallud topgan. Juda ko'p filmlarda rollar ijro etgan. Kelgindik yo filmidan so'ng uni muxlislari yaxshiroq tanidi. 2015-yildan 2011-yilgacha juda ko'plab filmlarda suratga tushdi. To'satdan esa u san'at olamini tark etdi va o'zini din ishlariga bag'ishladi. Hozirgi kunda Farrux Soipov bir necha ko'rsatuvlar. Sardor Mamadaliyev. Sardor Mamadaliyev 1985-yil 10-oktyabrda Namanganda tavallud topgan. Juda ko'p qo'shiqlari bilan muxlislarining qalbidan chuqur joy egallagan. 2020-yilning fevral oyida esa Sardor Mamadaliyev san'atni butunlay tark etibdi degan mish-mishlar tarqaldi. Bunga sabab qilib olinib, Instagram sahifasidagi barcha fotosuratlar o'chirilgani va u ota-onasi bilan umra ziyoratini amalga oshirilgani deb aytilmoqda. Sardor Rahimxon. Radio boshlovchi, teleboshlovchi, xonanda, aktyor. Sardor Rahimxon 1981-yil 3-sentyabrda tavallud topgan. Asosan u muxlislariga xonanda sifatida tanish. Sardor Rahimxon 2019-yilda san'at olamini tark etganligi haqida o'zi xabar berdi. Hozirda u ajr loyihasini amalga oshirmoqda, qiynalgan oilalarga yordam bermoqda. Sherzod Bin. Hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan Sherzod Bin ko'p vaqtini qiynalgan insonlarga sarflaydi. 2019-yilda bir nechta filmlarda suratga tushdi. Ammo u san'atdan ko'ra ko'proq insonlarga yordam berish yo'lini tanladi. Hozirda juda ko'p insonlarga yordam qo'lini cho'zmoqda. Hozircha shular kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor